Mana bolası. Bolası qonacın? Neç günlük bu qudoğun? 25 gün. 25 günlük. Buzoqcha urqochi mana. To'r burchak o'zi. Gap yo'lagi. Qancha ishga beramiz aka bu? 25 ta. Nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi? Molni zo'r ham ta, xudo xolasa. To'r burchasiga chiq. Ey gap yo'lagi. Ona bolalar. Ozar qancha qilish? 25. 25 ga beramiz. Gap. Sigaret. Sementar olamaning akukalarimizga telefon raqamini qoldiramiz. 97 lik. 875 64 65 64 65 aloqa qilasizlar. Bolasi urqochi mana xudo xolasa.